assalomu alaykum johol oxs kanaliga xush kelibsiz mani ismim gafarov jahongir hozirgi kunda janubiy koreyani kombu universitetida 3 bosqich talabasiman va johol oxs kanalini yuritib boraman avvalambor o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam men 1 marta to'p imtihoniga 2018 yil oktyabr oyida kirganman va 3 darajani qo'lga kiritganman o'shandan keyin ro'ppa 1 yildan so'ng ikki ming o'n to'qqizinchi yil noyabr oyida top imtihonaga kirib oltinchi darajamni qo'lga kiritganman va dekabr oyida shu kanalni ochganman man, man e, top darsda top ikki darslarni oja e, to'rt yarim yildan beri berib boraman va koreys tili sferasida e, taxminan besh yarim yil yoki besh yarimdan oshiq yildan beri koreys tili sferasida faoliyat yuritib boraman bu videomizni olishdan maqsad koreys tilini o'rganayotgan yurtdoshlarimiz uchun juda yam foydali bo'ladigan yangi loyiha boshladim shu loyiha haqida gapirib beraman <Sessizlik> bu loyihamiz kimlar uchun bu loyihamiz korey tilini o'rganib ya'ni o'rta darajagacha o'rganib endi top ikki imtihoniga tayyorlanmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun barcha yurtdoshlarimiz uchun hisoblanadi ayniqsa top ikki kurs uh, top ikki imtihoniga um, tayyorlanmoqchi lekin top ikki kurslarni sotib olish uchun moddiy tarafdan mablag' yetishmayotgan yurtdoshlarimiz uchun bu kursimiz ya'ni bu uh, loyihamiz tekinga top ikki imtihoniga uh, um, tayyorlab boraman shaxsan o'zim youtube kanalimda bu loyihamizda titki birinchi navbatda titki o'tiladi ilgi va s imtihonlariga hamma darslari qo'yib bolinadi har hafta bu darslar qo'yib borinadi birinchi navbatda titkidan boshlaymiz tiki imtihonidagi har bir masala uchun отдельнодan yondashamiz to'g'ri yechish usullari skillarni o'rgatib boraman va albatta bittadan eksersize ya'ni bittadan mashq yechib ko'ramiz ya'ni dars davomida qo'yiladi video davomida qo'yiladi va pauza qilib turib javobinglarni kommentariyaga yozasizlar va man o'sha şey, videoni davomida сразу tahlilini ham qilib o'taman ya'ni ya'nini birinchi o'tib beraman har biri birinchidan elliginchi masalagacha har bir savol uchun odin yondashamiz va ikkinchi ilgini boshlaymiz ilgida ham birdan ellikgacha har biri o'tiladi va sigidham ellik bir ellik ikki ellik uch ellik to'rt har biri tekinga o'rgatib boriladi man o'zim kurslarimga yeah, start berdim mani kurslarim uh, boshlang'ich koreys tilini o'rganmoqchi bo'lganlar uchun ya'ni noldan o'rganmoqchi bo'lganlar uchun koreys tili boshlang'ich kurslari va topik bir imtihoniga tayyorlanmoqchi bo'lganlar uchun topik bir kurslari va topik ikki imtihoniga tayyorlanishi kerak lekin koreys tili darajasi hali past bo'lgan ya'ni boshlang'ich darajani endi bitirganlar uchun ya'ni o'rta darajadagi kurs ta, o'rta darajadagi de kurslar va eng asosiysi va eng ommabopi top ikki imtihoniga tayyorlanayotganlar uchun top ikki kurslarim bor ya'ni to'rtta kurs boshlang'ich topik bir topik ikki va o'rta daraja kurslarim bor topik ikki kursimizni bitirgan o'quvchilarimizni sertifikatlarini quyidagacha ko'rishingiz mumkin va kurs haqida to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsam Uh, kurslarimiz oyda o'n ikki marta haftada uch kun bo'ladi oyda o'n ikki marta bir yarim soatdan bo'lib o'tadi uh, darslarimiz uh, telegram video chat orqali bo'lib o'tadi agar siz video chatda qanaqa dars bo'ladi deb o'ylanayotgan bo'lsangiz tepada mana berib ketganman bemalol kirib ko'rsangiz bo'ladi youtube kanalimga bitta darsni qo'yib qo'yganman bemalol ko'rib darsni qanaqa ravishda o'tishini bemalol ko'rsangiz bo'ladi kursda o'tiladigan barcha materiallar beriladi va har bir kurs uchun kirishdan oldin boshlang'ich davadan tashqari kirishdan oldin imtihon bilan qabul qilinadi va kurslarni oxirida ham tugatgandan so'ng imtihon bo'ladi imtihondan o'tgan o'quvchilarimizga sertifikatlar beriladi va yaxshi o'qigan o'quvchilarimiz uchun esdalik sovg'alar beriladi va bundan tashqari darslardan tashqari bizda motivatsion darslar ham bo'lib o'tadi va janubiy koreyada grant asosida o'qish haqida suhbatlarimiz ham bo'lib o'tadi har oy bundan tashqari siz kurslarni bitirib любой bitta kursimizni bitirib sertifikat qo'lga kiritsangiz bu sertifikat bilan sizni yopiq gruppamizga qo'shib qo'yamiz bu yopiq gruppamizda shaxsan o'zim bo'laman va u yerda sizni qiziqtirgan xohlagan savolingizga xohlagancha javob ber, savol bersangiz bo'ladi ya'ni bu gruppadan chiqarib yuborilmaysiz bu life time hisoblanadi ya'ni oh, hayotingiz oxirigacha davom etadi shu gruppaga qo'shib qo'yamiz sizga xohlagan savolingizga shaxsan o'zimdan javob olish imkoniyati paydo bo'ladi kurslar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz va agar siz savollaringiz bo'ladigan bo'lsa quyidagi videoga kirib bemalol ya'ni tepada chiqyapti shuni bosib bemalol videoga kirib ko'rsanglar bo'ladi va shu videoda men qanaqa qilib kurslarga registratsiya qilish ya'ni qanaqa qilib ro'yxatdan o'tish mumkinligini ko'rsatganman bemalol o'tib ko'rsanglar bo'ladi tezroq kurslarimizga yoziling kurslarimizni bitirib o'zingizga kerak bo'ladigan baland darajalarni qo'lga kiriting va koreyada yuz foiz grantlarni yutib o'qishga keling kutib qolamiz bu e, darslarimiz qayerda qo'yiladi bu darslarimiz johollo youtube kanalimizda qo'yiladi va playlist qilib qo'yiladi ya'ni tikigi uchun отдельно playlist ochiladi ya'ni playlist bo'limiga kiradigan bo'lsangiz titkini bossangiz birdan boshlab ellikgacha отдельнода videolar qo'yilib boriladi videolarni davomiyligi taxminan o'n o'n besh daqiqa yoki oddiy uh, videolar ya'ni oddiy masala turlari bo'lsa undan ham kam besh daqiqa olti daqiqa bo'ladi va uh, eng asosiysi yigirma daqiqadan o'tib ketmaydi har bir darsimiz ya'ni qulay oson va tez o'rganishingiz uchun juda judayam kerakli video dars qilishga harakat qilaman uh, keyin ditki uchun отдельной playlist ilgi uchun одельной playlist va sigi uchun одельный playlist ochib o'sha joyga video darslarni qo'yib boraman v savolinglar bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirsanglar savol любой savolga man kommentariyada javob beraman bu loyihamiz bunlaqo tekin hisoblanadi do'stinglarga ulashishni unutmanglar layk bosishni unutmanglar bu loyihamizni qilishdan maqsadimiz shu yurtdoshlarimiz uchun yanada qulayroq bo'lish uchun va albatta bitta duo duo qilib qo'ysanglar va kanalimiz rivojlanishi uchun layk bosib shu videoni do'stinglarga ulashib qo'ysanglar ham birga o'rganasizlar hamda bizaga ham yaxshi bo'ladi ya'ni ko'p odam bilgan sari bizani loyihamiz ko'proq odamga yetib boradi siz ham ya'ni bizani loyihamizga hissa qo'shasiz va o'zingiz ham o'rganasiz va boshqa odamlarga ham jo'natasiz bu loyihamiz bitta sharti bor faqat ya'ni bitta video darslik qo'yilgandan so'ng o'sha şey video darsligimiz kamida yuzta e, layke yig'ganidan so'ng ikkinchi video darslik qo'yib boriladi ya'ni har bir darsda kamida yuzta lak like yig'ish kerak bo'ladi ya'ni yuzta layk yig'ish uchun siz ko'proq do'stliringlarga ulashishingiz kerak bo'ladi har bir har bir e, video darsligimizni e, e, agar sizga bu yoqqan bo'lsa layk like bosing do'stliglarga ulashinglar va birinchi darsimizni titk playlistimizga kirib ko'rsangiz bo'ladi sizga yoqsa bemalol do'stlinlarga ulashib laykeka like like bosib ta layk yig'ib qo'yib keyingi video darsliklarni ham bemalol tomosha qilib tekinga top ikki imtihoniga tayyorlanib o'zingizga kerak bo'ladigan yuqori darajani qo'lga kiritsangiz bo'ladi layk like bosamiz ulashamiz va top 2 titki darslarida ko'rishguncha xayr